Mamlakatimizda mustaqillik bayrami nishonlanayotgan shu kunlarda Fransiya poytaxti Parij shahrida o'tayotgan 17-chi paralimpiya o'yinlarida ishtirok etayotgan yurtdoshlarimiz o'zlarining shonli g'alabalari bilan xalqimizga xushnudlik bag'ishlamoqda. O'zbekiston delegatsiyasiga dastlabki oltin medalni Asila Mirzayorova taqdim etdi. Uzunlikka sakrash dasturida ishtirok etgan o'zbek qizi 5 metr 24 santimetr natijani qayd etib, 28 yillik paralimpiya rekordini yangilashga muvaffaq bo'ldi. Chempion sharafiga O'zbekiston madhiyasi yangrab, bayrog'imiz baland ko'tarildi. Para yengil atletikaning yadro uloqtirish dasturida ham hamyurtimiz Qudratullohxon Ma'rufxo'jayev 16 metru 37 santimetr natijani qayd etgan holda mamlakatimizga ikkinchi oltin medalni taqdim etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev paralimpiya chempionlari Asila Mirzayorova va Qudratullohxon Ma'rufxo'jayev bilan telefon orqali muloqot qilib, qizg'in qutladi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Aziz qizim Asilaxon, davushlaringizni eshitganimdan xursandman. Va'dangizga vafodor bo'lib qilgan hamma harakatlaringiz paralimpiya o'yinlarida terma jamoamizni birinchi oltin medali olib kelganingiz bilan chin qalbimdan, o'zim nomimdan, xalqim nomidan tabriklayman. Rahmat. Bajarsangiz bu mashaqqatli mehnatingiz, qizim jahon chempionatida tilla olganingizda juda katta manda ishonch paydo bo'lgan edi va bu umidlarimni oqlaganingiz uchun sizga ham katta rahmat. Butun xalqimizning kayfiyatini, jonajon vatanimizni, millat obro'sini, vatan g'ururini ko'tarib chiqqaningiz bu katta biz uchun yutuq. Sevimli qizlarim nimaga qodirligini dunyoga namoyish etdingiz. Men yana bir marta tabriklab, otangizga, Ubaydullakaga ham rahmat demoqchiman. Yurtdosh bo'lib turgan jang Abdulvahidjonga ham katta rahmat. Hamma murabbiylariga rahmat. Umuman meni ishonchimni oqlab jonajon vatanimizda paralimpiada o'yinlarida birinchi qizim oltin olgani bu bizga g'urur bag'ishlaydi, iftixor bag'ishlaydi. Tabriklayman qizim, iloyim yangi yutuqlar hali xudo xohlasa oldinda. Rahmat hurmatli prezident, shu kecha musobaqaga ketgunimcha sizga bergan va'dam, O'zbekiston bayrog'ini balandga ko'tarish juda ham katta niyat bilan, maqsad bilan chiqqandim stadionga. Musobaqada hech qaysi urinishni boshqa davlatga bermadik. Sizga bergan va'damni bajarib, O'zbekiston bayrog'ini birinchida ko'tarishga muvaffaq bo'ldik. Hurmatli prezident, bunga orqasi hammasi siz bizga berayotgan e'tiboringiz, g'amxo'rligingiz, mehribonchiligingiz deb bilaman. Siz bizning hayotimizga juda ham katta yaxshi o'zgarishlar kiritgan insonsiz. Hurmatli prezident, yana shuni aytib o'tishim kerakki, sizni bizga bo'layotgan mehringiz, 3 yil davomida bizga qaratgan e'tiboringizni hammasini his qilib kelyapmiz. Sizga juda ham katta rahmat. Xudo xolasa yana bundan ham yaxshi harakat qilishga va'da beraman. Katta rahmat, mana shu katta yutuqlaringiz sportchilarimizga ham g'urur, iftixor bag'ishlab, O'zbekiston komandasi butun paralimpiyachilari hozir 8-chi o'rin egallagani bizga g'urur, iftixor bag'ishlaydi albatta. Toshkentda ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'ling. Bir og'iz otangizni ham agar telefonda qizim bersangiz rahmat. Xo'p bo'ladi, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Oyatga salom alaykum. Ma'lumot, xuddi mana baxtim mana shu farzandimni kamolli ko'rib xursand bo'lganimda siz bilan onalarimni eng katta baxt kichkina o'g'lingiz bilan birga yonlarida turib bayrog'imizni, mustaqilligimizga mana shunday tuhfa berganlaring uchun va mana shunday jasur, matonatli, mard, qahramon qiz tarbiya qilgan uchun man minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat, hurmatli prezident. Rahmat. Men juda xursandman. Qizimda Asilaxonni yonida yelkadosh bo'lib turishga shart-sharoit yaratib berganingizdan juda mamnunmiz. Biz oilamiz bilan hammamiz sizga minnatdorchilik bildiramiz. Katta rahmat, hurmatli prezident. Doim yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Mana shunday farzandlarimizni tarbiya qilganlaringiz uchun, oilangiz bilan birga yelkadosh bo'lib turganlaring men ko'rib juda xursand bo'ldim. Borganingiz uchun rahmat. Qizimni yonida turganlaringiz menga juda g'urur bag'ishladi va kerak bo'lsa boshqa davlatlarga ham bu o'rnak bo'ldi. Katta rahmat sizga, bajarsiz. Rahmat, hurmat prezident. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum, Qudratullohxon. Balam yarim tunda yadro uloqtirish bo'yicha bahslarda O'zbekistonga ikkinchi oltin medal olib kelganing uchun senga katta rahmat demoqchiman. O'zim nomidan, xalqimiz nomidan seni balam tabriklamoqchiman. Tunislik tajribali raqibing bilan juda murosasiz kechgan bahsda irodali g'alaba qozonganing eng oxirgi urinishingda 1 metr uzoq tashlagandan keyin oltin medal naqd qildi deb xalqimizga quvonch, baxt keltirganing uchun men sendan minnatdorman balam. Rahmat, hurmatli prezident. Men ham o'zim juda ham havas qilgandim olimpiada chempionlari bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilganingizda. Shuni havas qilib yurtimiz bayroqlarini ko'klarga ko'tarish yuragimga tugib qo'ygandim. Mana shu orzularimga erishdim. Bu orzularga erishishimizga
sizi siz judayam katta biz uchun hurmatli prezident yurtimizda o yangi O'zbekistonimizda 33 yilligiga o'z hissalarimizni qo'shganimizdan juda ham bag'oyatda xursandmiz. Sizga kattadan katta rahmat bizga yaratib berayotgan shart-sharoitlaringizdan. Biz juda ham xursandmiz. Paralimpiada oilasi siz juda ham yaxshi ko'radi hurmatli prezident. Albatta, paralimpiada birinchi marta ishtirok etayotsam, hali ko'p yutuqlar barchasi oldinda. Bu qiyin, mashaqqatli lekin sharafli faoliyatingda men ulkan omadlar tilayman balam. Ilohim, hamma niyatlar amalga oshib, yutuqlaring bardavom bo'lishini tilayman va yana bir marta sizlar bilan safdosh bo'lib borgan butun paralimpiya komandanga hammasiga mandan alangali salom qolgan barcha sovrindor g'olib farzandlarim ham mening nomimdan, xalqimiz nomidan tabriklab qo'yinglar. Rahmat, rahmat, hurmatli prezident.